Tarix fanida quldorlik tuzumi davri deya nomlangan katta bir bob mavzularga bo'linib o'quvchilarga o'qitiladi. Mazkur davr nomining o'zi qullar va quldorlar davri bo'lganligini ko'rsatib turibdi. O'rta Osiyo tarixida ushbu davr bo'lgan emas. O'rta Osiyo tarixida quldorlik tuzumi davri cheklab o'tilib, feodalizm davri boshlangan. Hozir biz yashayotgan davrda shunday kimsalar borki, ular o'tmishning iflos va qora davrlaridan biri quldorlik davrini qaytarish ilinjida yurishibdi. Anglaganingizdek, turfa olamning bugungi videoroligi odam savdosi to'g'risidagi ma'lumotlarga bag'ishlanadi. Har yili odam savdosining qurboniga aylanganlardan 80% jinsiy zo'rlikning qurboniga aylanar ekan va xuddi shu qurbonlarning aksariyat qismi, ya'ni 47% OIDS kasalligini bilmagan holda yuqtirib olar ekan. Mutaxassislarning ma'lumotiga ko'ra, hozirga odam savdosi girdobiga tushib qolgan qullar soni tarixning barcha davridagi qullar sonidan ko'pchilikni tashkil qilar ekan. Faktlarga ko'ra, yer yuzidagi odam savdosi qurbonlari soni bugungi kunda 40 million kishiga yetgan. Bulardan 27 millioni voyaga yetgan katta yoshdagi kishilar bo'lsa, qolgan 13 millionini yosh bolalar tashkil qiladi. Ayrim davlatlarda odamlardan faqat jinsiy qullik yoki mehnat uchun emas, balki sog'lom organizmdagi sog'lom a'zoni sotish uchun ham bu nopok yo'lda foydalanishar ekan. Xitoydagi jinsiy qullikka tushgan ayollarning 80%ini Shimoliy Koreyadan qochib kelgan ayollar tashkil etadi va bu ayollarning ko'pchilik qismi har qancha xo'rlikka ham to o'z umrining so'ngigacha chidaydi. Sababi esa juda oddiy. Agar ular shunday arz bilan murojaat qilishsa, ularni o'z vataniga surgun qilishadi. U yerda esa bu ayollarni mukarrar o'lim kutadi. Gollandiyalik mutaxassislarning tadqiqotlari shuni ko'rsatadiki, fohishabozlik uchun qul qilib sotilgan har bir qiz Yevropadagi o'z qo'shtirnoq ichidagi pok sohibiga bir yilda 250 ming dollar daromad keltirar ekan. Talibonlar yosh bolalarni eng ko'p sotib oladiganlar sanalar ekan. Ular bolalardan mankurt qilib o'z niyatiga yetishda foydalanishar ekan. Ularning narxi esa 7000 dollardan 14000 dollargacha baholanar ekan. Ushbu axborotni Washington Times'ning 2009-yildagi maqolasidan olganimizni ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. UNICEF tashkilotining ko'rsatkichlari shuni ko'rsatadiki, 2009-yilgacha dunyo bo'ylab hisoblaganda 300 mingta 18 yoshga to'lmagan bola qurolli harakatlarda ishtirok etish uchun odam savdosi qurboniga aylangan. Odam savdosi girdobiga tushgan insonlar soni bo'yicha bugungi kunda Belarusiya, Moldova Respublikasi, Ukraina, Albaniya, Bulgariya, Litva, Ruminiya, Kitay, Tailand, Nigeriya yetakchilik qiladi. So'nggi 30 yil davomida UNICEF statistikasiga ko'ra 30 milliondan ortiq yosh bolalar ushbu iflos savdoning qurboni bo'lgan. Bundan tashqari odam savdosi qurboni bo'lgan yosh bolalarning 71% o'z joniga qasd qilar ekan.